Endi ikincisi texmo içinişlik bir ahval. Bu nima deganda barliq tashkilotlarning rais yoki bo'lmasa eng ustidagi darajadagilar bilan masalan Uyg'ur tadqiqot institutining mudiri Erkin Akram apandim, Tashkilotlar birligining raisi Hidoyatulloh O'sqan apandim, Dunyo Uyg'ur qurultiyidan Dolqin Isa apandim, bizdan men nimadan hatto Nuriy Turkal apandim bor. Undan keyin har bir tarafdan yana birdan odam bor, ikkidan. Shundoq bir yig'in ichildi. Bu yig'inning nimasi, maqsadi, ichilish maqsadi ajoyib hamda ichinishlik bir yig'in. Nima ekan desanglar, qarindoshlar, yig'inning maqsadi. OECD tashkilotida bir organ bor, bilasizlar. Shu Amerika va Yevropa davlatlari, Turkiya ham bor ichida. 20 necha a'zosi bo'lgan bir davlatlarning birligi hamda taraqqiy qilgan bir birlik OECD davlatlari deydi. OECD davlatlarining ba'zi shirkatlari bizning tashkilotlar bilan aloqalashib, qandoq qilganda savoliga qaranglar, bizning nimadan, bizning tashkilotlardan bir maslahat so'raydi ekan OECD davlatlarining shirkatlari. Qandoq qilganda vataninglardagi qirg'inchilikqa, qul emgakka ismimiz aralashib qolmay turib, biz ularning tilida Şinjan'da tijorat qilishga davom qila olamiz. Şunu maslahat bersanglar deb bizning tashkilotlarga debdi. Shuni bilan biz tashkilotlar to'planib OECD davlatlarining qandoq qilganda Sharq Turkistondagi qirg'inchilikqa va qul emgak ishlatishga nomi chetilib qolmay turib, bizning vatanimizda yana shu qul emgakdan pul tepaverishiga maslahat berdi ekanmiz biz. Shuni bilan bu yig'inda hammalar o'zlarining gaplarini dedi, har qaysi taraflar, ammo men bunday bir gapni dedim. Ya'ni biz kimning odami dedim. Biz kimning odami? Biz bu OECD davlatlarining shirkatlarining maslahatchisimi biz? Yoki bo'lmasa g'arb davlatlarining bir shirkatining bir xizmatchisimi? Yoki bo'lmasa biz Sharq Turkistonliklarning tashkilotlarining vakillarimi? Agarda biz g'arb shirkatlarining adami bo'lsak, o maslahatchisi bo'lsak yoki ularning bir xizmatchisi bo'lsak, biz ularga maslahat bersak bo'ladi. Bu yerda qirg'inchilik bo'lyapti, ammo ma yo'l bilan chandomay turib, bunda qilsanglar, tijoratning pulini topaverasizlar va bu qirg'inchilikqa isminglar aralashib qolmaydi desak bo'ladi. Ammo agar biz Sharq Turkistonliklarning tashkilotlarining vakillari bo'lsak, bizning bular deydigan gapimiz nihoyat aniq. Ya'ni bularning oldiga chiqib, Sharq Turkistonda qirg'inchilik bo'lyapti. Hamma Sharq Turkistonda tijoratni to'xtatib, chiq ket Sharq Turkistondan deyishimiz kerak. Agar biz Sharq Turkistonlik bo'lsak, ya'ni bu ichilayotgan yig'inning o'zi xato. Moyitimi xato, aminimiz xato. Chet el shirkatlarga maslahat berish bizning ishimiz emas, balki ularning Sharq Turkistondagi tijoratini to'xtatish va uni kesish, hatto ularning do'konining oldida namoyish qilib turib bo'lsa-mu, uni qarshi chiqish bizning majburiyatimiz amaliyotda. Degandek shaklda gap qildim. Ama yana tema biraz davomlashgandan keyin Nijat Turg'un apandim chiqarib qo'ygandek, yig'indan men texnikalik nimada besib chiqarib o'tildim, ya'ni app orqali men tep chiqarib etdi. Bu Abay degan stakanni to'ldirgan 3 tomchining ikkinchisi. Va keyin boshqa kanallar orqali bildimki, shu shirkatlar bizning tashkilotlarga Aşu ya bizning nomimizni qul emgakka va qirg'inchilikqa aralashtirmay, biz ashada tijoratimizni qilaversak, qancha pul olsa degan baho qo'ygandan gapini oldim. Ya'ni bizning tashkilotlarimizga ayadagi qirg'inchilikqa aralashmay tijorat qilaverish uchun qancha pul olasizlar degan narsani qo'yibdi. Ya buningga ma'qul deb pul oldimi, olmadimi bilmayman, ammo zaten o ishning ashaga kelishining o'zi bizning oshgan yig'inning mohiyati o'zida xato. Chunki hech qanday Sharq Turkiston tashkilotlari g'arb shirkatlarining Sharq Turkistondagi qirg'inchilik va Sharq Turkistondagi qul emgakka aylanib o'tib ketib turib, tijorat qilishi uchun
məsləhət verməslik gerek. Bu ikinci vəqə. Üçüncü vəqə qeyrindaşlar. Hazır muşu degen muşu jığıllarının üçün video rekordu var cuma emistin. Emistin biz Uyghur Tədqiqat İnstitutunun sorduk ve bizge evetti. Ya bu jığıllarda nimi degen ve ben nimi davatqa vaxtımda meni tep çıqırıb etkeni emisi ispatlıq rekord var. Uyghur Tədqiqat İnstitutu toğrusidagi söz cho'chaklarga izohat. Yaqinqi bir necha oydan buyon ba'zi shaxslar Uyghur Tədqiqat İnstitutu to'g'risida söz cho'chaklar tarqatdi. Bayonotlar e'lon qildi. Bu haqda izohat berish va xalqimizni amaliy ahvollardan voqiflantirish maqsadida tuvandagi bayonotnomani e'lon qilishni muvofiq ko'rdik. Ma'lumki, Uyg'ur inson haqlari siyosiy qonuni ma'qullangan. Uyg'urlarni majburiy emgak silishning oldini olish qonunini ma'qullanish oldida turayotgan, shundaqla Uyg'ur sotining irqiy qirg'inchilik to'g'risida qaror chiqarishi kutilayotgan bir paytda ba'zi xalqaro shirkatlar sarosimaga tushishga boshladi. Mazkur qarorlar bu shirkatning Sharqiy Turkiston va Xitoydagi savdo faoliyatlariga ziyon yetkazadigan bo'lg'achqa, ularni ziyonning oldini olish yo'llarini izlash qo'yiga kirdi. Bizning umumiy ahvolni ko'zitib chiqargan yakunimizga asosan tuvandagi 3 xil ahvol yuz berishi mumkin. Birinchi, ba'zi shirkatlarning Sharqiy Turkiston va Xitoydagi savdo faoliyatlari cheklanadi. Ikkinchi, ba'zi shirkatlar boshqa yo'llarni tepib Sharqiy Turkiston va Xitoydagi savdo faoliyatlarini davomlashtiradi. Uchinchi, yana ba'zi shirkatlar yuqorida tilga ilingan qarorlarga pisand qilmasdan manfaati nimani taqozo qilsa shu bo'yicha ish tutadi. Xalqaro shirkatlarning tutib menish ehtimoli bo'lgan yuqoridagi yo'linishga qarata qanday va qaysi tadbirlarni yo'l qo'yib besim shakllantira olamiz. Qanday qilsak Sharqiy Turkiston xalqining manfaatlarini eng yaxshi shaklda qo'llab qila olamiz degan nuqtalarni bo'ylab bas-basda munozara elib berish, muhokama yurgizish orqali muvofiq fikr shakllantirish maqsadida 2021 yil 4-aprelda institutumuzning mutaxassislari va munosabatli tashkilotlarning mas'ullari bilan yepiq yig'in o'tkazdik. Institutimiz bundan keyin zarur topilsa, bunday yig'inlarni o'tkazishni davomlashtiradi. Har qanday strategiya tadqiqot o'rinlariga o'xshash, institutimiz navbatdagi vaziyatni yaqindan kuzatib, kelgusi haqida fikrlarni o'ttirib qo'yish va mutaxassislarning qarashlariga murojaat qilish qatorliqlarga ahamiyat beradi va shunday qilishni o'zining vazifasi deb qaraydi. Bunday yig'inlarda ba'zi sazgur va maxfiy temalarni bas munozara qilinadigan bo'lg'achqa metod jihatdan yepiq shaklda ichilgan bo'lib, qaror chiqarilmaydi. Faqat fikr, ko'z qarashlar o'ttirib qo'yilib, qaror chiqarish o'rinlariga yetkaziladi. Qaror chiqarish yoki chiqarmaslik butunlay tashkilotlarning tanlashiga bog'liqdir. Izohat berishga tegishli masalalar tuvandikicha. Ma'lum shaxsning yig'inning maqsadini burmilab, echinishlik, kulgilik deb atishi, uning yig'inning mohiyati va mazmunini tushunmaganligidan derak beradi. Albuki yig'inning maqsadi yuqorida bayon qilindi. Bu bayonot bilan birlikda shu chog'da yig'in kun tartibi materiali jamoatchilik bilan o'rtoqlashildi. Ikkinchi, institutimizning OECD, ya'ni iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti bilan hech qanday munosabati yo'q. Ma'lum shaxs tilga olgan masalalar tamoman to'qilmadan iboratdir. Uchinchi, institutimizning muhokama yig'inining ma'lum shaxs tarafidan butunlay xato tariqada izohatlanishi, uning strategiya taraqqiyot o'rnining nima ishlarni qila oladiganligini bilmaydiganligini ko'rsatib beradi. To'rtinchi, ma'lum shaxsning xalqaro tashkilotlarning pulni elib, u shirkatlarga yon bosqanlarning borligi haqidagi o'sak so'zlar orqali yig'inga ishtirok qilganlarning jamoatchilik orasidagi obraziga dog' tushirishga urinishi axloqqa zid ahvol bo'lib, uni cho'qim isbotlashi kerak. Bo'hton chaplashning tarixiy va qonuniy mas'uliyati borligini cho'qim bilish lozim. 5. Institutimiz tarafidan o'tkazilgan yepiq yig'inga qatnashgan har qanday kishi yig'inning qoidalariga rioya qilib, axloqiy mas'uliyatini ado qilishi lozim. Ma'lum shaxsning yig'inning mazmuni va mohiyatini o'z bilgancha o'ydirib izohatlashi g'ayri axloqiy qilmish hisoblanadi. 6. Ma'lum shaxsning yig'inning sin ko'rinishining institutimiz tarafidan o'ziga yetkazilganligini ilgari surishimi butunlay asossiz bo'lib, institutimiz nomidan bu shaxsga yig'in sin ko'rinishi yetkazib berilmagan. 7. Yig'inning sin ko'rinishining qo'lda borligini aytgan ma'lum shaxsning uningga qanday muomala qilishi o'zining ishi. Zarur tepilgan taqdirda institutimiz shu qatimqi yig'inning barliq ishtirokchilarining roziligini olgandan keyin to'liq sin nusxasini jamoatchilik bilan o'rtoqlashishni o'ylashadi. 8. Bu nuqtada institutimizning bir xatolik bor deyilsa, u yepiq yig'inni jar selish orqali o'zining xarakterini oshkorlagan ma'lum shaxsni mushundaq muhim bir yig'inga taklif qilganligidir. Oxirida aziz xalqimizga institutimizning bir yepiq yig'in bahonasi bilan ijtimoiy taratqulardagi oyig'i chiqmas ta'tilashlarga atay so'rab kirilishidan cho'nqur afsuslanganligimizni bildiramiz. Uyg'ur Tadqiqot Instituti tashkili